Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Essalatu vesselamu ala Resulillah. Rabbimiz Allah Teala'ya bir adet hamdü sanalar. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge durudu salavatlarımız bülsün. Allah Teala barçalarımızını faziletli, bu taravih keçelerimizni barakatli ve mübarek eyleb. Allah bu keçede kılgen ibadetlerimiz, ruku ve secdelerimiz, tilaveti Kur'anlarımız, ihsanu yakşiliklerimizni Rabbim dergahide husnu kabul eylesin. Bugünkü günlerde barçalarımız rüzadar böyle yapmış. Elhamdülillah, ne fakat rüza ülken imkaniyet, fazilet, baraka. Hatta inki rüzadar insanını farişteler hem dua kıladı. Ya Rabbi bunu rüzasını kabul kılgın. Ya Rabbi bunu günahını keçirgin. Ya Rabbi bunu her bir koygan kademige baraka bergin. Ya Rabbi bunu her bir koygan kademleri bilen balalarını Allah özün daf kılgın. Degen dualarını kıladı. Mana şu dualarda müstahik ve bardavam halette barçalarımız rüzadar böyle yapmış. Rüzalarını tutuyapmız, Allah Ta'ala'nı özü barçalarımızga fazıl eylesin. Oldingi cuma'mru maruf saatlerimizde etkenimizdik, mümin bende, rüzada, rüzadarlikde, Allah Ta'ala'dan fazıl söregen halette, o elbette gumanlarını tuğrulab olmalıyı gerek. Bugün, elhamdülillah, tilimizge köp erk bergenmiz, bilib bilmay gaplar va xato gaplarni gapiraveramiz. Bilib bilmay aniqlanmagan holatda birovga sifatlar va munosabatlar bildiramiz. Bu narsa xato ekanligi, bu narsa gunoh ekanligi, bu narsa Alloh taolo erta qiyomatda katta savoblarimizni yo'qotib tashlashligimiz va buzusizni alamli azoblarga duchor bo'lishligimizga sabab bo'ladigan asos bo'lishligini buzusiz tushunmoqligimiz kerak. Ibn Qayyim al-Jawziy rahmatullohi alayh Unvonul Hikoyat nomli kitoblarida Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu bilan bo'lgan bir voqeani keltiradilar. Umar ibn Xattob Umayr İbn Sa'd'ni Himsga vali qilib yubordilar. Umayr vali bo'lganidan keyin ancha 6-8 oy Umar ibn Xattobga aloqaga chiqmadi, xat yozmadi, oldilariga kelmadi, ushurlarni, nisoblarni, Baytul Molga jamlangan narsalarni keltirmadi. Yo'q, vali qilib, hokim qilib yuborgan Umayr yo'q umuman. Unda na xat bor, na xabar bor, na bir undan keladigan narsa bor. Ya'ni Himz katta joy. Himizni ushuri, Himizdan jamlangan narsalar, Baytul Molga olingan narsalar ko'p. Shunda Umar radhiyallohu anhu xat yozdilar. Umayr ibn Sa'd bizga xiyonat qildi. Darro o'zini o'nglasin, darro chaqiringlar, meni oldimga kelsin dedi. Bu xatni olgan Umayr ko'rdi, Umar radhiyallohu anhu Amir al-Mu'minindan kelgan. Xatning pastida yozilgan, senda vali qilib yuborganimdan keyin nima narsang bo'lsa, hammasini oldi, meni oldimga kel, deyilgan. Umayr bir xalta oldilar va qo'llariga hassalarini oldilarda keldilar. Umar radhiyallohu anhu ni oldilariga Himsdan Madinagacha piyoda. Va Umar radhiyallohu anhu Umayrni ko'rganlarida assalomu alaykum va alaykum assalom, keldingmi dedilar. Umayr aytdi, keldim. Nimada kelding dedilar. Chunki ahvol abgor holatda. Charchagan, sochlar tuzigan, quyosh ozgina qizitgan holat shunday. Nimada kelding dedilar Umar radhiyallohu anhu. Piyoda keldim dedi Umayr. Seni biror bir kishi bir otgami, ulovgami, tuyagami mindirib qo'ymadimi? Deganda
Umayr aytdilar, Hims ahli menga buni taklif bermadi, men ham ulardan buni so'ramadim. Ya'ni bitta mashina ber yoki ulov ber, ot ber, tuya ber demadim. Himsda ham piyoda yurardim, sizni oldingizga ham piyoda keldim xatni olganimdan keyin dedilar. Xo'p, nimalaring bor dedilar? Hamma narsani olib keldingmi dedilar? Ha dedi Umayr. Meni hamma narsa mana bu turvada xaltamda dedi. Ochqani nimang bor deganlarida ochdi bitta tahorat qiladigan obdasta tahorat uchun. Mana dedi qo'limdagi hassam. Mana bir dedi bitta yotadigan bir ko'rpachaga qol gilamga o'xshaydigan bir narsa. Men dedi voliy bo'lganimda ham shu narsalarim bor edi, shu narsalarim bilan himsga voliy bo'lib borganman. Hamma narsangni olib kel deganingiz uchun mana hamma narsamni olib keldim dedi. Boshqa narsa yo'q dedi bizga. Sen Hims ahlidan zakot pullari yig'gansan, ushur pullari yig'gansan, Baytul Molga beradigan joylaring bor. Ular qani deganda, men ularni albatta Hims ahlidan oldim, terdim, yana Hims ahliga tarqatdim. Ya'ni boylardan olib kambag'allarga berdim. Ko'chalarni taxladik, daraxtlar o'tkazdik, saroylar qurdik. Bo'ldim, biz dedi, hali Hims ahli muhtoj, biz o'shalarni boylaridan olib kambag'allarga beramiz, ulardan ortganini Baytul Molga beramiz dedi. Sizga keltiramiz. Hali dedi 6 oy, 8 oydan beri ularni boylaridan olib kambag'allarga beryapmiz, hali ortgani yo'q dedi. Umar radhiyallohu anhu nima dedilar? Endi boraver dedilar. Shunda yo'lda kela yotib Umayr ibn Sa'd nima dedilar? Ya Robbi, Umarni gunohini kechir. Umar seni yaxshi ko'radigan banda. Lekin hozirgina men to'g'rimda yomon, ozgina yomon gumonda bo'ldi. Lekin ya Robbi, u seni yaxshi ko'radi. Ya'ni Allohni Umar yaxshi ko'radi. Umar Allohni yaxshi ko'radi. Allohim Umarni gunohini kechir. Men haqqimda yomon gumonda bo'lganligi uchun dedi. Ya'ni noo'rin, noto'g'ri gumon qilgan bo'lsalarda Umar radhiyallohu anhu sahobalarni, tobiinlarni himmatini qarang. Ozgina noto'g'ri gapirib qo'ydida, ya Robbi, shuni gunohini kechir. Biz bo'lganimizda boshqacha o'ylardik. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam masjidda turganlarida onalarimizdan birlar Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni ko'rishga keldilar. Va u kishi Hujra-i Saodatda masjiddan chiqib kuzatib qo'yayotgan vaqtlarida ikki odam ko'rib qoldi. Va bular Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bilan ayollari onamiz tezroq yura, ya'ni hujralariga yetib olishlik uchun ozgina tezroq yurdilar va Rasululloh sollallohu alayhi va sallam to'xtadilarda, birodarlar, bu onalaringiz dedi, dedilar Rasululloh sollallohu alayhi va sallam. Nimaga? Noto'g'ri o'ylamasin deganda ular aytdi, ya Rasululloh sollallohu alayhi va sallam, siz basharni sayyidisiz. Siz rasulur robbal alaminsiz, siz payg'ambarsiz. Biz sizni haqqingizda yomon gumonda bo'lmaymiz, biz bormaymiz. Deganda yo'q dedilar. Bir og'iz aytib qo'yay dedilar. Ya'ni payg'ambar sollallohu alayhi va sallam yomon gumonga sabab bo'lmadilar va o'zlari hargiz yomon gumon qilmadilar odamlardan. Bugun alhamdulillah, birodar, bugun kim bilan gaplashing, shunaqangi ma'lumot aytadi. Qayerdan eshitding desa, meni fikrim shu deydi. Men deydi ochiq oydin fikr bildirishlikka loyiq insonman, meni huquqim bor-ku deydi. Birodar, sizni huquqingiz alhamdulillah. Alloh baraka bersin. Birodar, buncha yomon gumonda bo'lasiz. Mana bu, mana bundaymi desangiz, u shunaqangi fikr bildiradi. Xuddinki o'sha oilani a'zosiday birodar. Birodar, u siz bilmaysiz-ku uni. Bugungi kunda Alloh taoloning o'zi fazl bersin, yaxshilik bersin. Bugungi kunda
odamlar haqqida biz noto'g'ri gapiradigan, tuhmat, bo'hton, yomon gumondan tap totmaydigan bo'ldik bugun. Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Shuning uchun inson ozgina o'nglasin, o'nglansin. Doimiy ravishda birodarlarini haqqiga yaxshi gumonda bo'lsin. Chunki biz masalaning asl mohiyatini bilmaymiz-ku. Zamonasida bir qassob bor edi. Mahalla ahli uni bir na marosimga, na janozaga, na bir yaxshi kunga, na bir to'rtta birodarlar o'tirayotgan vaqtda chaqirishardi uni. Nega? Doim qassobchilikdan tushgan foydaga aroq sotib olardi. Va doim qo'lida kattaroq pul mablag' bo'lsa, ikkita fohisha ayolni uyiga eltardi. Mahalla ahli nima deydi unga? Bo'ldi, bu aroqxo'r, bu zinokor deydi. To'g'rimi? Shuning uchun hech kim uni oldiga bormasdi, maslahat so'ramasdi, ma'raka marosimlarga chaqirmasdi ham. Borardi, jimgina go'ch sotib olardi, chunki boshqa qassob yo'q edi mahallada. Va u tushgan puliga shu ishni qilardi. Qo'liga tushgan pul mana shu joyga xarajat qilinadi. Vaqtlar o'tdi, u o'ldi. O'lgandan keyin ayolidan, xotinidan so'radilar. Bu qassob odam, siz bu bilan shuncha yil qanday yashadingiz? Nima holat? Buni har kun ko'ramiz, yonida ayollar, buzuq ayollar. Buni har kun aroq do'konida ko'ramiz. Qanday deganda ayoli yig'lab aytardi. Men doim aytardim bu kishiga, bu ishni qilmang. Mahalla ahli sizni haqqingizda yomon gumonda bo'ladi. Bu ishingiz noto'g'ri derdim, seni ishing bo'lmasin derdi. Nima qilardi unda desa, topgan puliga do'kondan aroq sotib olib hojatxonaga to'kardi. Ya'ni odamlar kamroq ichsin. Buzuq ayollarni kelardida men bir kunlaringizni sotib oldim derdida va meni oldimga keltirib qo'yardi, men ularga nasihat qilardim, amr ma'ruf qilardim, ularga namozni, ibodatni, yaxshilikni o'rgatardim va bu ishlari xato ekanligini o'rgatardim. Va ertalab bo'lganda va men erim uni uylariga kuzatib qo'yardi. Mahalla ahli haqiqatda noto'g'ri o'ylaydi bunda. Lekin holat mana shunday bo'lishligi ham mumkin-ku. Ularni haqida, qassob haqida yomon fikr bildirganlar erta qiyomatda gunohkor bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Chunki bu ishni qilmagan, aroq ichmagan, zino qilmagan. Lekin ko'chada uni zinokor, aroqxo'r deganlar alamli azoblarga duchor bo'ladimi? Chunki bir xabarni ko'rdingizmi, uni aniq, ochiq, oydin, ravshan qilishlik kerak. Biz uni ko'rmadik. U bilan birga o'sha bir dasturxonga o'tirmaganmiz. Uni oilasiga kirib chiqmaganmiz. U ko'rgan narsamizni aniq oxirigacha biz surishtirmaganmiz. Bu gaplarni gapirish yomon gumonda bo'lishlik xato, gunoh, ma'siyat bu. Shuning uchun bugungi kunda, ramazoniy kunlarda, ramazoniy kechalarda birodar har bir birovga fikr bildirishlikda, birov haqida gap gapirishlikda, yo biror bir ko'rgan narsamizga izoh berishlikda birodar ozgina taqvo qilaylik. Ozgina Allohdan qo'rqaylik. Xato qilib qo'yishlikdan Alloh taolodan ehtiyot bo'lishlik kerak. Chunki bugungi kunda har birimiz tilimizdan chiqqan narsa fikrimizga kelgan emas. Tilimizdan chiqqan narsani farishtalar yozib olib va tilimizdan chiqqan narsa uchun erta qiyomatda albatta bizdan so'raydi. Mana shuning uchun Alloh taologa taqvo bilan, ilm bilan, hilm bilan, himmat bilan Alloh taolodan qo'rqqan holatda tilimizdagi har bir gaplarni Alloh taolodan so'ramoqligimizki, faqat to'g'ri bo'lsin, Alloh taolodan fazil bo'lsin va inshaalloh mana shu aytgan tilimizdagi chiqqan narsalarga Alloh taolo hisob kitoblarimiz, savol javoblarimizni Alloh oson qilishligini Robbimdan so'rash kerak. Chunki tilimizdan chiqqan narsa, birodar, u albatta qaytadi o'zimizga. Birov yomon bo'lsa-ku mayli, agar u yaxshi odam bo'lib yomon nisbat bergan bo'lsak
yoki uni ustidan kulgan bo'lsak, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam nima dedilar? To o'sha narsa bilan o'zi o'sha dardga duchor bo'lmagunicha dunyodan o'tmaydi dedilar. Bir olim bir tijor ayol bilan tijorat, sherikchilik tijorat qilganlarda zindonga tushgan ekanlar. Ya'ni qarzlarini vaqtida to'la olmaganliklari uchun. Shunda so'ragan ekanlar, birodar, siz olimsiz, taqvodorsiz, nimaga bunday holatga tushib qoldingiz deganda, men bu holatga tushganimni sababini men bilaman degan ekanlar. Nega deganimda, bir zamonlar bir odamga men aytgandimki, birodar, o'zi seni hech narsang yo'q-ku, hech vaqoing yo'q-ku, deb unga men nisbat berganman dedilar. Va Alloh taolo meni shunday holatga qaytardiki, tijorat qildim, tijoratim o'xshamadi, kasod bo'ldi, bugungi kunda o'zimda hech narsam yo'q degan ekanlar. Va buning ustida men qarzdorman, qarzim sababli zindonda turibman. Va men bir zamonlar bir odamga seni hech narsang yo'q-ku deganimni gunohidan sababidan mana shu joyga, mana shu illatga tushib o'tiribman degan ekanlar. Birodar, bugun kim-kimlarga nimalardir aytganmiz. Alloh taoloning o'zi panoh bersin. Ki qanday yuzlab, minglab insonlarga biz qanaqangidir sifat va nisbatlar beryapmiz, yana ustimizga bir balo kelsa, men nima qildim deymiz keyin. Qayerdan bu bo'ldi? Nega aynan menga bo'ldi deymiz? Alloh taoloning o'zi panoh bersin. Alloh hammalarimizga yaxshi gumonda tilimizdan faqat yaxshi narsalar chiqmog'ini Robbim nasib aylasin. Amin. Hasbiyallohu ni'mal vakil, ni'mal maula va ni'man nasir bi rahmatika ya arham.